Senga oxirgi vaqt muhlat beryapman. Men bilan o'ynashma. Do'stligimizni hurmati san tirik qo'yib yuribman. Shu bugun xotiningni olib chiqib ketib sotaman. Meni pullarimni joyiga qo'y. Iltimos sendan. Sabr qil do'stim. Meni do'stimsan-ku. San o'zgaribsan. Qanday onangni omiday, buyini amaga sikay. Puling bo'lsa kartada, yotasan divanda. Puling bo'lmasa kartada, o'toq bo'lma divanda. Beraka uka. Beraka. Beraka o'zim ukam bu. Otag'imga qarayapsan. Yo'lga qarang, gandon, yo'lga qarang. Xo'p, so'kavermang aka, ishlayapman aka. Ko'tingga qurt bormi, nimada sani bir joyga o'tirolmaysan.